Joyingiz to'la bosib beraman. Hech ham narsa qilmas. Uyingizga olib borib berishi bilan man. Xursand bo'lib olyapman. Qilyapti. Bilan tandilikka. Beray 49 million. O'tdan 500 ming tandilikka sotdim. Mana xo'jayin 35,5 ming xursand bo'lib dastlabki Bering. 35,5 ming oling. 35 ga bering endi. Nima? Ama ichki bermayman pulga. Jupa olayotgan hisobingizga kelib olsangiz bermayman. Yurangiz to'lib olsangiz sotdim. Bor. Yo'lchilar pul hisoblanmaydi. Eshiting, 35 million beraman, olib borib turdilar. 36 million bersa. Davlatbek. Xursand bo'lasizmi shunda? Ha, sotdim. Baraka. Gap so'z. Jo'rajon. Nima demang? Boshdan 32 millionga foyda qiladim. Mana shu mol arziydigan 1 million foyda qiladigan bo'lsa, aytib ichini o'tib berib yuboray shu. Barakasini bersin. Oling 32 millionga. Qarashtirib beraman. Bor. Barakasini. Bo'lasizmi? Xursandchilik bilan aka 5 ga zakonli bo'ldi aka. Xursand bo'lasizmi hozir bersam? Ha, bor sotdim. Baraka. 50 million. Ustam maniki. Ha, sutini 10 litrga tushirishi 20 litrga oxiriga bog'liq. 19 millionga sotdim. Boring baraka. Nechi pul? 19.